Salom dostlar, sizler bilan Uz Android. Bugün biz sizlerge telefonni qanday qilib zavodski nastroyka qilishni ko'rsatib o'tamiz. Buning uchun biz hozir Auch telefonidan foydalanyapmiz. Qani unda boshladik, zavodski nastroyka qilishni ko'rib chiqamiz hozir. Birinchi bo'lib nastroyka bo'limiga kiramiz va nastroyka bo'limidan Sbros degan joyga kirishimiz kerak bo'ladi. Mana bu avtovastanovleniya degan joyiga agar mitga qo'yilgan bo'lsa, sizni telefoningiz zavodski nastroyka bo'lgandan so'ng hamma narsani qayta tiklab beradi. Agar Gmail pochtangiz kiritilgan bo'lsa. Xo'sh, zavodski nastroyka berish uchun Sbros danini bosamiz va eng pastidagi Sbros ustroystvoga kiramiz va udalet vsi ni bosishimiz kerak bo'ladi. O'shanda telefonimiz zavodski nastroyka bo'ladi. Agar telefon parol qo'yilgan bo'lsa, mana shu joyida parol so'raydi. O'sha ekranga qo'yilgan parolni terishingiz kerak bo'ladi. Yana bir yo'li bor, ya'niki sizni telefoningizni yuziga qanaqadir parol qo'yilgan bo'lsa, u parol yodingizdan ko'tarilib ketgan bo'lsa, telefon ustalariga olib borish shart emas, uni boshqa yo'l bilan ham zavodski nastroyka qilsa bo'ladi. Buning uchun telefonni o'chiramiz. Telefonimiz o'chgandan so'ng telefonni qo'shish knopkasi va mana bu o'rta tugmasi ovoz ko'targich, avjda ovoz ko'targich bilan bo'ladi. Boshqa telefonlarda pasaytirgichi yoki ko'targichi uchalasi bir xil vaqtda bosiladi. Biroz kutib turamiz. Ana bunaqa yozuvlar chiqqandan so'ng biz bu yozuvlardan mana bu VP Data Factory Reset degan tugmani bosishimiz kerak bo'ladi. Bularga tushib chiqish uchun mana ovoz ko'targichdan foydalansangiz bo'ladi. Buni ustiga kelgandan so'ng qo'shish tugmasini bosamiz va mana bu pastda turgan Yes Delete Alt User Data'ni ustiga olib kelib, yana qo'shish tugmasini bosamiz. Biroz vaqt kutib turamiz. Azizda bo'ldi, hozir endi reboot system nowga bosamiz. Aziz do'stlar, mana telefonimiz qo'shildi. Bu yerdan biz o'zimizga kerakli tilni tanlashimiz mumkin va start tugmasini bosamiz. Dali. Tak, mitga qo'yamiz. Yana dali tugmasini bosamiz. Bu yerga email yozilishi kerak. Yozmasalaringiz ham bo'ladi. Yana dali tugmasini bosamiz. Tak, propustit. Aziz do'stlar, agar bu yerda Samsung akkauntlaringiz bo'lsa, uni kiritganlaringiz ma'qul. Qayta tiklash uchun ichidagi narsalarni, agar hech narsa kerak bo'lmasa, propustit tugmasini bosamiz. Gatova. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek telefonimiz zavodski nastroyka bo'ldi. Bu yerda mana o'zining zavod nastroykadagi rasmlari. Bemalol telefonni ishlatishingiz mumkin. Aziz do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.